o'zi ishlab chiqarishda brak bor. Hamma ishlab chiqarishda brak bor. Juda katta ombor ekan, men tasavvur qilganimdan. Bo'g'irzoqqa o'xshagan. Ot kasallar biladimi bu sohani? Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun hammamiz uchun eng qiziq bo'lgan mavzu Hotlanch lapsha mahsulotlari qanday ishlab chiqariladi? Uni ichiga nimalar qo'shiladi? Nega farzandlarimiz uni ko'p iste'mol qiladi? Ana shu savollarga javob topish maqsadida korxonani birgalikda obzor qilamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Nimaga yaxshimisiz? Rahmat. O'zi yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Assalomu Xudoga rahmat. O'zingizmisiz? Rahmat, alhamdulillah. Nozim aka, bugun nimalar ko'rsatasiz bizga? Bugun siz bilan tez tayyorlanadigan lapshani ishlab chiqarish jarayonini tanishtirib ko'rsatib o'tamiz. Boshdan oxirigacha. Boshdan oxirigacha. Tayyormisiz? Tayyormiz. Xo'p, kirish o'rni qanaqadir? Qavatni tugmasini taqasiz. Qarab. Keyin bosh kiyim kiyamiz. Aha. Bitta bosh kiyim olib berasiz. Oyog'iga kiyibsiz Ha, baxtli kiyib oldim kirganda. Nozim aka, umumiy korxonani yer maydoni qancha? Umumiy maydonimiz 3-2 gektar. Aha. Bundan 3000 kvadrati ishlab chiqarish maydoniga tegishli. Ishlab chiqarish jarayoni 3000 kvadratga tegishli. 3000 kvadratga tegishli. Tushunarli. Xo'p, o'zi lapshani o'zi nimadan tayyorlanadi? Lapshani o'zida juda ham ko'p noto'g'ri o'y-xayollar bor. Lapsha 100% undan tayyorlanadi. Un mahsulotdan undan tayyorlanadi. Tushunarli. Hozir siz bilan shu tayyorlanish jarayonidan boshlab oxirigacha ko'rsatib chiqamiz. Birinchi etapdan. Birinchi etap ketdik. Mana Doniyor aka ko'rib turganingizdek, hozir biz shu xomashyo saqlash omboridamiz. Mana ko'rib turganingizdek, bu hammasi un. Ya'ni tez tayyorlanadigan lapsha asosan undan tayyorlanadi va qolgan qo'shimchalari bo'ladi. Ya'ni bu tuz bo'lishi mumkin, ozgina o'simlik yog'i bo'lishi mumkin. Makkajo'xori, kraxmallari qo'shiladi. Ya'ni u un Retsepturada bor u narsa. Retsepturada bor. Ya'ni u nima uchun qo'shiladi? Xamiri strukturasini, ya'ni teksturasini yaxshilab, sifatli qilib berish uchun. Tushunarli. Bu un maxsus unmi shu lapsha uchun yoki bundan boshqa mahsulotlar ham tayyorlasa bo'ladi? Oddiy xo'jalik uni. Oddiy xo'jalik uni. Oddiy, hamma joyda topiladigan bug'doy uni. Birinchi sort va oliy sort. Bundan keyin birinchi nimaga boradi? Bundan keyin un elash joyiga boramiz. Un elagandan keyin keyingi etapga o'tamiz, o'sha ishlab chiqarishga. Qani ketdikmi bo'lmasa? Ketdi. Doniyor aka, mana unimizni elab oldik. Endi turbalar orqali un, kraxmal va qolgan qo'shimchalar shu yo'mqisiga kelib tushadi. Shu yo'mqisiga kelib tushadi va retseptga qarab, o'zini dozirovkasiga qarab, hammasi berib, avtomat ravishda shu mikserda, shu ko'rayotgan shu mikseringizda hammani qorib beradi. Ichida. Buni ichida hozir ham kraxmal, ham un qorib. Hamma narsa bor. Buni ichida tuzlar bor, o'sha shakarlar, hammasi, unlar, kraxmallar hammasi bor. Bitta mahsulot xamir holatiga kelguncha qoryapti. Bu mikserda to'liq xamir shu o'zida tugatiladimi yo yana etapni xamir qilinadimi? Hozir bu yerda xamir qorilgandan keyin lenta orqali keyingi etapga o'tiladi. Keyingi etapda tushuntiraman hozir. Ha, tushunarli. Endi shu xamir bu yoqqa tushib, bu yerda yoyish jarayoni ketadi. Yoyish, oddiy sodda tilda aytganda Jo'valavadi. Jo'valavadi. Bu yerda xuddi shunaqa texnologiya. Endi lapsha ishlab chiqarishda eng yaxshi texnologiya bu Xitoy. O'shaning uchun uskunamiz ham Xitoydan keltirilgan. Uskuna Xitoyniki. Uskuna Xitoyniki. Buni uzunligi qancha? 100 metrdan oshiq, 150 metrga yaqin. Mana har bitta jarayonda o'sha yoyish jarayoni ketyapti va xamir yuqalashib ketyapti. Xamir yuqalashib ketyapti. Va oxirgi etapda bu yoqda o'sha yuqalashgan xamir maxsus shunaqa pichoqlar yordamida kesiladi. Lag'monni shaklida bo'lib chiqyapti. Endi hali pishmagan. Yo'q, hali bu xom, bu hali xamir. Bu jarayonda mana far orqali pishadi. Necha gradus farda pishyapti hozir bu? Bu
chunki juda ham issiq. Ha, juda ham issiq, 200 gradusga yaqin. 200 gradus. 200 gradusga. Ya'ni bu yerda mikrobiologik odam salomatligiga ziyon keltiradigan narsa qolmaydi. Pakdan keyin yog'da pishirib olamiz. Tepadagi jarayonda nima? Tepadagi jarayonda ozgina cho'zilib oladi xamir, ozgina sovib oladi. Ozgina sovib oladi, qovurishga tayyorlanib oladi. O'sha konveyer deydi, konveyerni lentadan o'tib, bu yoqda endi keyingi etapga o'tadi. Bu yoqda xamir uzun bo'lib pishadi, lag'monga o'xshab. Bu yoqda maxsus uskuna yordamida xamir kesilib, porsiyaga ajratilib, har bitta qolipga o'zini porsiyasini tushiraveradi. Qadog'iga, ya'ni qolip deymiz. Va bu yoqda ozgina usti mana ko'rayotgan bo'lsangiz, usti tekislanib oladi. Bu hali qarda pishgan xamir. Endi buni qovurilmagan. Endi qovuramiz. Joyda savol berib ketaman. Bu har bitta mana sizlardagi mahsulotlar to'rtburchak shaklda, dumaloq shaklda bor. Shu shaklni o'zi shu joyi o'zi ajratiladimi? Shu joyda ajratiladi. Hozir bilishimcha dumaloq shaklda. Biz bir xil standart peshloqmiz, faqat dumaloq shaklda ishlab chiqazamiz lapshalarni. Ha, tushunarli. Faqat dumaloq shaklda. Mana qoliplarga solindi, porsiyalarga ajratildi. Endi yog'da qovurish jarayoniga tushadi. Hozir buni ichida qovurish ketyapti. Qovurish ketyapti. Bu ham etap bo'larkan. Etap. Mana Doniyor aka qovurgandan keyin endi buni bir xil stabil ravishda sekin astalikda sovutib boramiz. Bu jarayon sovutish uzun jarayon. Ya'ni bittada sovut, qadoqatda bittada sovutib bo'lmaydi. Sekin, stabillik, sekin asta sovutib qadoqlashga ketadi keyin. Bu ham etap bo'larkan. Bu ham etap. Nozim aka, umuman lapshani tarixi bilan qiziqamisiz? O'zi qaysi davlatdan kelib chiqqan bu narsa? Juda ham yaxshi savol bo'ldi. Lapshani tarixi, ya'ni Osiyo davlatlaridan, Osiyo yurtlaridan, ya'ni bu Xitoy, Koreya, Yaponiyadan kelib chiqqan. Ya'ni ularda bu madaniyat shakllanib bizgacha yetib keldi. Shuning uchun Xitoy, Yaponiya, Koreya texnologiyasi lapsha ishlab chiqarishda juda ham dunyo bo'yicha yuqori o'rinda turadi. Shuning uchun biz ham eng sifatli, eng yuqori texnologiya, ya'ni Xitoydan olganmiz. Uskunalarni hammasini Xitoydan olganmiz. Ikkita liniya uskuna turibdi. Hozir ikkalovi ham Xitoyniki. Ikkalasi ham Xitoyniki. Eng zo'r kompaniyalardan bittasi. Yana liniyani olish, ko'paytirish o'zi planda bormi? Rejalarimizda bor, yanada kuchaytirib, yangi xillarini qo'shish niyatimiz bor. Hozir bu yerda necha smenada odam ishlaydi? Bu yerda 3 ta smenada ishlaydi. 3 ta smenada ish olib boramiz. Demak 7:24. 7:24. Ulgurmayotgan ekansizlar inshaalloh. Alloh xayrli etsin. Buni yeb ko'rsa bo'ladimi? To'xtang, yeb ko'rsa bo'ladi. Faqat maxsus. Bo'ldi. Foydasi bor o'zini. Foydasi bor. Yeganiga rioya qilish kerak. Hop, bu tayyor pishgan mahsulot. Tayyor mahsulot. Xavfsiz xudo xolasa. Ancha sovibdi. Ancha sovgan. Buni suturishda ham yesangiz bo'ladi. Suturishda ham yesa bo'ladi. Faqat nima qilasiz? Bismillah. Bo'g'irzoqqa o'xshirgan. Zo'r. Sunnatilla, bu korxona ochilgan necha yil bo'lgan? 14 yil bo'lib qolibdi. 14 yil bo'lib qoldi. 2012-yil asos solingan. 12-yildan beri. Yildan yilga o'sish bormi? Ob'yom jihatdan. Sifati yildan yilga oshyapti. Bunga sabab juda qattiq kontrol texnologlarimiz tomonidan kuchli spetsialistlar ishlaydi. Chet ellardan har xil turdagi xomashyolar olib keltiramiz. Uni ham mana yuqori sifatlilarni ham o'zimizdan ham har doim yuqori sifatdagi xomashyolar olib keltirgan holatda mahsulot ishlab chiqaramiz. Tushunarli. Buni retsepturani yaratish bo'yicha ichki o'zimizni texnologlardan foydalansam yoki chetdan ham texnologlar olib kelib buni bir nazorat qilib yangi retsepturalar yaratasizmi? Texnologlar o'zimizniki. O'zimizda chet el fuqarolari yo'q. Faqat o'zimiz texnologlardan. Talab ham kuchli. 12 ta viloyatga mahsulotlarimiz har bitta viloyatga yetib boradi. Dilerlar orqali sotuvga ham. Tushunarli. Shuni so'ramoqchi edim. Bu viloyatdagi distribyutor o'zingizlar qo'yganmisizlar yoki distribyutor orqali sotasizlarmi? Distribyutor orqali sotamiz. Dilerlar distribyutor orqali berasizlar, ular do'konlarga tarqatadi. Hozirgi kunda nechta davlatga eksport qilasizlar? 30 tadan ortiq. 30 tadan ortiq. Buning ichida hammaga yetsak, hayron qolishadi. Xitoyga, Amerikaga, Koreyaga, qo'shni davlatlarga, Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'iziston. Qirg'izistonimiz juda yaxshi olishadi. Talab kuchli odam.
Xitoyga mahsulot eksport qilayotgan bo'lsanglar gap bo'lishi mumkin emas. Ichki bozorda ham, tashqi bozorda ham konkurensiya ko'p hozirgi davrda. Bu bo'yicha sizlarga ham yetarlimi yoki konkurensiya yo'qmi mahsulotlar bo'yicha? Konkurentlar bor, har doim bo'lgan. Konkurentlar, lekin bari menimcha ob'em jihatdan biz ustunroq bo'lsak kerak. Nimani hisobiga ob'em ko'p bo'lib, nima deydi, raqobatchilardan o'zib ketyapsizlar? Mahsulotimiz sifati deb o'ylayman. Sifat uchun. Sifat bo'lmasa, odam menimcha mahsulotni olmagan bo'lardi. O'zingiz ham mahsulotdan iste'mol qilib turasizmi? Albatta, albatta. Qaysisidan ko'proq? Kurinniga achchig'man. Kurinini o'stirishdan. Umumiy ob'em yaxshi deyapsiz. Bu ob'em yaxshiligi marketingga ham bog'limi? Doimiy marketing ustida ishlaysizlarmi yoki hamma tanilgani uchun yaxshi ketadimi? Marketingga ham kuch qaratamiz. O'zimiz marketing otdelimiz bor. Ular ham ishligi juda faol. Barcha turdagi marketplace'larda, Instagram, Telegram, YouTube yoki televideniya hamma joyda reklamalarimiz. Doimiy reklama. bor. Mahsulotni eksport qilayotgan davlatiga qarab uni retsepturasi o'zgaradimi? Zakazlar bo'ladimi shunaqa? Yo'q, retseptura o'zgartirilmaydi. O'zgartirilmaydi. Bor mahsulotlarni xaridorga ko'rsatasizlar. Shuni ichidan tanlab, qaysi bir ma'qul kelsa shuni eksport qilasizlar. Da. Ular faqatgina bizdan STM so'rashligi mumkin. Bu nima? Bu ustidagi etiketkani nomini o'zini brendida chiqartirib beramiz. Faqatgina Bunga ham tayyorsizlar. Da. STMga ham tayyorsizlar. No, uni ham ma'lum bir ob'em bo'lishi kerak. Mana talab bor. Shunaqa. Yaxshi ob'em taklif qilinsa, biz har doim qilib beramiz. Suhbat uchun katta rahmat. Ishingizga rivoj. Xudo xolasa Hotlanch brendi butun dunyoda eng top brendlardan bittasiga bo'lishiga ishonamiz. Katta rahmat. Salomat bo'ling. Nozim aka, hozir xodimlarning soni nechta bo'ldi? Hop, umumiy smenamizda xodimlarning soni 300 taga yaqin. 300 taga yaqin. 300 taga yaqin. Tushunarli. Bular smenga bo'linib ishlaydi. Boya aytgan 7-24. Boya aytganimizda 3 ta smenga bo'linib, har bitta smenani o'zini yo'nalishi bor. Xo'p, bu joyda nima jarayon bo'lyapti hozir? Bu joyda bizada avtomatik ravishda pripravalarni, souslarni lapshani ustiga qo'yib, qadoqlab beradi. Qadoqga tayyorlashyapti. Ya'ni har bitta xodim qo'lda qo'yib turmaydi-da. Avtomat uskunani o'zi qo'yib, taxlab beradi. Mana lapshalarimiz tayyor bo'ldi. Ustiga kerakli spetsiyalar qo'yildi. Bu yoq xodimimiz kontrol qilib turadi, shu hamma spetsiyalar qo'yildimi yo'qmi? Va ketdi уже alohida qadoqlashga kirib ketyapti. Apparatda nimadir yanish novchilik bo'lib tushmay qolsa, bular qo'yib turadilar va yana qanaqadir undan tashqari boshqa muammolar bo'lsa, har bitta joyda o'zini datchiklari bor, ya'ni vazirning datchigi bor. Vazirning datchigi apparatga o'chiradi. Ya'ni ish to'xtaydi. Bundan keyingi jarayon qadoqlash. Mana qadoqlanib chiqdi. Endi bu yoqda korobkaga o'zini ma'lum soni bo'yicha qizlar qadoqlaydi. Hozir bu yerda qaysi xiliq? Bu yerda hozir Hotlanch sousligi chiqyapti. Sousli, mol go'shtli ekan. Mol go'shtli. Tushunarli. Mana upakovkasini qayerdan olasizlar? O'zingizning mahsulotmi bu? Upakovkasi 100% oziq-ovqatga mos, standartda ishlab chiqarilgan. Ya'ni ikki xil upakovkamiz bor. Mahalliy ishlab chiqaruvchidan va chet ellik ishlab chiqaruvchilardan olamiz. Bu Turkiya bo'lishi mumkin. Bu eksport qilinayotgan davlatlarni talabiga ham bog'liqmi? Qadoq? Bog'liq. Talabga bog'liq. Eksport qilinayotgan davlatlar qadoqlovchi materialga sertifikat so'raydi. Bunga bizani hamkorlarimiz, o'sha qadoqlash bo'yicha hamkorlarimiz bemalol sertifikatlarni yetkazib bera oladi. Zo'r. Nozim aka, hozir mana 3 ta uskunada qadoqlash ishlari ketyapti. Bularning hammasini xamiri bir xil, faqat souslari ajratiladi, to'g'rimi? Shunaqa, buni hammasini xamiri bir xil, faqat pripravalari, souslari ajratiladi. Tushunarli. Ya'ni mazasiga qarab. Hozir tasaddilar bular nima bo'ldi hozir? Tak. Buni tekshiramiz. Bu yoqda hozir bu qizimiz tashadilar. Bu mutaxassisimiz tekshirdilar. Buni noloyiq deb hisoblashdi, menimcha buni nimaga? Mana ozgina mantiq. Yopilmagan. Fayka bo'lmagan bu. Fayka bo'lmagan. Tushunarli. Umumiy holda mana brak chiqqan mahsulotlar upakovka jarayonida chiqartasizlar, lekin xamir jarayonida bir katta partiya nimadir bo'lib,
svet o'chib yo shunga o'xshagan bir texnik holatlar bo'ladimi? O'zi ishlab chiqarishda brak bor. Hamma ishlab chiqarishda brak bor. O'shaning uchun har ikkita liniyaning tepasida, har ikkita tochkada o'zining mutaxassisi, ya'ni xodimi bo'ladi. O'sha braklarni olib turadi yoki avtomatlashtirilgan tarzda braklar o'zi tushib ketadi. Endi siz aytgan ikkinchi holatda, ya'ni svet o'chib qolishi, nimadir bo'lib to'xtab qolgan paytda liniya o'zi hamma liniya o'chadi. Liniya o'z-o'zidan keyin ishga tushmaydi. Uni odam borib ishga tushiradi. O'sha payt odam borganda brak ko'radi va uni olib tashlaydi. Hammasini tozalagandan keyin, ya'ni muvofiqligini muvofiq qilib o'tkazadi, muvofiqsizini olib tashlaydi. hammasi utilizatsiyaga chiqib ketadi. Utilizatsiyaga chiqib ketadi. Gap yo'q. Zo'r. Mahsulotimiz korobkaga solindi. Tepasiga, pastiga skotch urilib, endi buni maxsus omborga, saqlash omboriga ketiladi. Tayyor mahsulot saqlash omboriga jo'natiladi. Bu omborga liniya orqali boradi. Liniya orqali, konveyer orqali boradi. Konveyer orqali boradi. Ombor ko'rsak bo'ladimi? Bo'ladi. Keyingi etapda ombor olamiz. Mana bu bizani tayyor mahsulot saqlanadigan omborimiz. Ko'rib turganingizdek, bu unchalik yorug' emas. Bizga shu kerak. Nomiga yorug'lik bo'lsa bo'ldi. Harorat sezayotgan bo'lsangiz, salqin, ancha salqin, lekin juda katta ombor ekan. Men tasavvur qilganimdan ancha katta ombor ekan. Bizga katta ombor bo'lmasa bo'lmaydi, o'zingiz bilasiz. O'sha biz umumiy ob'yomimiz juda ham katta. Shunga yarasha hamma assortimentlar bor. Shunga yarasha ombor ham bizda katta bo'lishi kerak. Kirganda bitta narsa e'tiborimni topdi, juda xavfsizligiga yaxshi e'tibor berilgan ekan. Mana bu suv purkagichlar, xudo asrasin, nimadir yong'inga qarshi iloji boricha qo'ldan kelgancha hamma sharoitni qilganmiz. Asosiysi insonning xavfsizligi uchun, keyingisi mahsulot xavfsizligi uchun. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi mana bu yerda hozir liniyada ko'ryapmiz, tayyor bo'lgan mana bugungi hozirgi chiqayotgan mahsulotlar bu yerdan chiqib kelyapti. Buni qanaqa qilib ajratasizlar? Mana misol uchun kecha chiqqan suruklari yo'nalishi bormi? Bizda ishlab chiqarishdan tashqari ombor, ya'ni ombor komandasi bor, ombor mudiri bor. Ombor mudirini qo'lida komanda bor, 10-15 ta bolalar bor. Ular уже o'zini ishni professionallari, qayerda nima mol turganini уже yoddan bilishadi. Undan tashqari o'sha o'zlarini yuritib boradigan jurnallari, ro'yxatlari, kompyuterda jurnallarda ro'yxatlari bor. Kecha chiqqan mol qayerda turadi, bugungi chiqqan mol qayerda turadi, ertaga chiqadigan mol qayerda turadi, hammasini ro'yxatlab, joyma-joy qo'yib yurishadi. Tushunarli. Gali kelgandagi chiqadigan mollar qayerda turadi, hammasi. Shunaqa, sotiladigani qayerda turadi, hammasini o'zini joyida. Tushunarli. Bu yerdagi mahsulotni ichki bozorga ham, eksportga ham hammasi shu katta omborda. Hammasi shu yerda. Bizda ko'pchilikda tushuncha bor-ku, eksportga boshqacha mol, ichki yo'q, unaqa narsa yo'q. Bizda hammasi standart. Qaysi biridan zakaz kelib tushsa, qaysi shunaqa. Gali kelganda chiqarib yuboradi. Hamma mahsulotimiz bir xil, eksportga ham, ichki bozorga ham bir xil. Faqat mahsulotni o'sha fokuslari, ya'ni ta'mlari o'zgaradi. Bittasi o'sha kurinniy bo'lishi mumkin, bittasi o'sha mol go'shtli bo'lishi mumkin, shunaqa. Nozim aka, korxonada necha xil assortiment chiqadi? Xo'p, korxonamizda xotlanchdan 10 xildan oshiq assortimentimiz chiqadi. Har birini ichida o'ziga yarasha fokuslari, o'ziga yarasha pripravalari bor. Qadoqli bunaqa idishli qadoqli bilan mana bu holatdagisini farqi nimaga, nimaga bunaqa qilingan? Xo'p, buni farqi bu qulaylik uchun. 100% ofisda, ish joyida ham, misol uchun talabalarimiz bor, talabalarimizga ham qulaylik joy bor. Ya'ni buni shunday ochasiz, suv quyasiz, yeysiz xolos. Ichida o'zini vilkalari, hamma narsasi bo'ladi. Buni endi uyda, oilaga yaxshi sharoitda. Tushunarli. Hozir mana mahsulotlarni ishlab chiqarish jarayonlarini ko'rdik, xamirlarning tayyorlanishi, pishishi, hammasi gap bo'lishi mumkin emas. Lekin bitta hammani nima deydan o'ylantiradigan savol buni orqasidagi sostavlarda. Mana ichida har xil sostavlar nomi yozilgan. Bu sostavlar qanchalik inson salomatligi uchun xavfsiz, qanchalik foydali, shu to'g'risida nima deysiz? Bo'ldi, buni keling asli ko'rsataman. O'zi sostavga nimalar qo'shamiz. Ishlab chiqarishda ko'rdik undan qilinishini. Endi ichidagi qolgan narsalar nimalar, o'zi tabiiymi, tabiiy emasmi, hammasini ko'rib chiqamiz hozir. Bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin, hammasini tayyorlab qo'ydik. Ya'ni boya biz ishlab chiqarishda ko'rgan, har bitta lapshani ustiga qo'yilayotgan sous bo'ladimi, priprava bo'ladimi, ya'ni o'sha sabzavot, qurilgan sabzavotlar bo'ladimi, hammasi shundan yasaladi. Ya'ni shundan tayyorlanadi. Misol uchun bu so'yevый teksturat. Bu nimadan qilinadi? Bu o'sha makka jo'xoridan qilinadi. Qayta ishlash davomida o'sha makka jo'xorini so'ya holatiga keltirilib, teksturat holatiga keltiradi. Bu go'sht o'rnida ishlatiladi.
Ya'ni bu 100% go'shtimiz. Go'sht o'rnida ishlatiladi. Go'sht o'rni bu. Go'sht mazasini beradi. Ha, nomiga go'sht mazasini beradi. Bu misol uchun ko'rsangiz, bu quritilgan sabzi. Bu ukrop, bu ikki xil tuzimiz mana. Bu chesnoki quritilgani, bu zarjiva, bu quritilgan piyoz. Bu murchimiz, bu quritilgan bulg'or. Bu ikki xil quritilgan bulg'or anaqasini qalampir, parashogi. tugilgani. Bu yoqda keyin mana maxsus o'zimizni aromatlarimiz bor, aromatizatorlarimiz qo'shiladigan. Bular ham hammasi mana bu kinza hammasi tabiiy narsalar. Tushunarli. Bu hammasi mahalliy mahsulotlarmi yoki bu import bo'lib keladigan mahsulotlarmi? Bu yerda mahalliy ham bor, asosan mahalliy va import bo'lib keladigan mahsulotlar bor. Hammasida 100% halol sertifikatlari bor. Undan tashqari muvofiqlik sertifikatlari bor. Va bizani yana eng kerakli bu hozir shu turgan xonamiz, bu eng kerakli xonamizdan bittasi, bu laboratoriya. Hamma shu aytib o'tgan, sanab o'tgan quritilgan o'sha qo'shimchalarimizni va o'sha ishlab chiqarishda chiqayotgan lapshalarni shu yerda ya'ni sifatini tekshiramiz. Tekshirib, analiz qilib, analizini qilamiz. kelgan mahsulotni laboratoriyada tekshirib, yaroqlilarini, muddatini, hammasini jarayondan tekshirib, keyin qabul qilinadi, ya'ni omborga keyin qabul qilinadi. Tushunarli. Gap bo'lishi mumkin emas, chunki eng bu lapsha mahsulotini ichiga nozik masala shu, boya aytganimdek, inson salomatligi uchun zarar yoki boshqa degan ko'p savol-javoblar yuradi. O'shanga hozir bu yaxshi yechim bo'ldi, xudo xolasa. Ko'rib turganingizdek, bu hammasi tabiiy narsa, tabiiy quritilgan narsa. Bu yerda hech ham bir qanaqadir kimyoviy qo'shimchalar yo'q. Zo'r. Nozim aka, buni bolalarimga yedirsam bo'ladimi? O'zingiz ham oilangizga olib turasizmi? O'zim ham olib turaman oilamga. Men ko'proq sousligini olib turaman, albatta, bolalarga ham bersa bo'ladi. O'zingiz qaysi biridan yeysiz? Men o'zim oddiy tovuq mazaligidan ko'proq yeb turaman. Hozir bu qo'limizdagi qanaqa? Hozir qo'limizdagi bu chashkali deymiz, idishli, sousli. Hozir uni sizga damlab, mana ishonmasangiz ko'rsatamiz, yeyaverib. Digishasi qilamiz ham. Albatta. Davay. Doniyor aka, bizda shu buni iste'molchilarda kichkinagina muammo bor. Damlayotganda suvni ko'p qilib qo'yishadi, ko'p holatlarda. Ya'ni bu sifatiga ozgina ta'sir qiladi. Bo'tqa bo'lib qoladi. Bu hamma buni qo'llanmasi qadoqda yozilgan, qancha suv bo'lishi kerak. Bu mana iminda mana mashinga qancha suv? Mana 90 gram. Siz bo'ladi, qancha yozilgan ekan? 500 gram, 500 gram suv yozilgan. Mana bu 500 gram suv endi savol uyg'onishi mumkin. Bu qanaqa biz endi o'lchab o'tiramiz bu 500 gram? Men bitta kichkinagina life hack desam aytaman sizga. Bu 500 gram suv bu taxminan o'sha o'rtacha mana bu stakanda bu taxminan 1,5-2 gram stakanga to'g'ri keladi. 1,5-2 desam bo'ladi. Shunga to'g'ri keladi. Souslarni sovoldik yaxshilab. Oxirigacha solish kerak. Bizda ko'pchilikda mana shu qolib ketadi. Mana shu oxirigacha sousni. O'zi ko'p maza sousda bo'ladi. Hamma mazasi sousda bo'ladi. Yana oxirigacha sovoldim. Ko'rdingizmi? Mana ko'p sous tushdi. Oxirigacha sovoldim. Endi bunga suvimiz bilan solib, mana o'lchab olgandim suvni. 500 gram. Solib keyin buni ozgina turish muddati ham bo'lsa kerak o'zi. Muddati ham bor. 4-5 minut turish. 4-5 minut. Usti yopilgan holatda. Usti yopilgan. 4-5 minut turish shart. Turadi 4-5 minut, keyin 4-5 minutdan keyin ochib, bemalol mazasini tatib ko'rsak bo'ladi. Doniyor aka tayyor bo'ldi. 5 minut vaqt o'tdi. 5 minutda tayyor bo'ldi. Ana ochib ko'rib endi. Tamam. Yeb ko'rsak bo'ladi. Yeyishga tayyor, xudo xolasa. Yeyishga tayyor bo'lsa. Hidlari zo'r buni. Yaxshilab mana shunaqa qilib olasiz. Aralashtirib. Xamirlari ham dirkillab turibdi. Haqiqatda suvi me'yorini bilish kerak. Me'yorini bilsangiz, xamiri ham o'sha aytganimizdek shu dirkillab turadi mana xamirlari ham. Mana Doniyor aka o'zim ham yeb turaman. Ishondik. O'z-o'zidan ko'rib ishondik.
Aziz kuzatuvchilar, Hotlanchni bilasizlar, butun kartinka hamma joyda bor. Tavsiya qilaman. Sifatiga, mazasiga ko'zimiz bilan ko'rdik. Gap bo'lishi mumkin emas. Nozim aka, uyga olib ketishga ozgina berasizmi shu albatta, albatta. Xohlaganingizni sizga yoqqanidan berib olamiz. Rahmat.